natural de cal, así te pones a pelar. Ha, mabta nima gap? O'tkir aka, sizni yurishingizni qarang, adam siz bilan ko'rishmoqchilar. Xo'p, ko'rishaveraman. Faqat mana bu kiyimlaringizni almashtirib oling, adam jiddiy odamlar. Jiddiy? Xo'sh, kuyov bola, nima ish qilasiz? Shu parkda masxaravozman. Nima? Masxaravozman deyman. Masxaraboz? Dun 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 dun. Masxaraboz, boz, boz, boz. Ey, masxarabozlik bilan boqmoqchimisiz bola chaqani, ha? Qani, biron bir ko'rsatingchi masxarabozlik to'g'risida ko'raylik, ha? Qilolmaysizmi, ha? Qani. Qilolmaysan, qilolmaysan, qilolmaysan. Qizimni ham ololmaysan. Qizimni olding ham deylik, uylanding ham deylik. Ha, bir boshpanang bormi? Qayerda yashaysan? Shohsaroy Towers'dan uy olaman. Chunki u nozik did egalari uchun premium klassdagi uylarda, u yerda maktab deysizmi, bog'cha deysizmi, shifoxona deysizmi, xohlagan narsangiz bor. Odam uchun kerakli bo'ladigan hamma qulayliklar yaratilgan u yerda. Undan tashqari dunyo brendidagi butiklar ham bo'ladi. 24/7 video kuzatuvlarigacha ham bor. Eng zo'r tarafi shaharning markazida joylashgan. Parkent ko'chasida Eron elchixonasi ro'parasida joylashgan. Shohsaroy Towers yuksak did egalari uchun premium klassdagi uylarda u yerda. Ooo, eshigimni tagidan o'tib ketsangiz kerak, ha? Vaqtingiz ham yo'q bo'lib qolar. Og'irroq bo'ling, uyat bo'ladi. Bemalol gapiraver, masxaraboz ekan. Masxaraboz? Jam! Jam! Sapsem jam! Umuman o'zini o'chir. Ha, qomatingdan akang aylansin. Voy! Sen kuyov bola, bu yerdan yoki qilib qolib qolchi, umuman tumanni chekirib ket. Menimcha Mabtun jo'qmadim odadanga. Bilaman, chunki adam jiddiy odamlar. Ha, toza jiddiy ekan, ko'rdim. Stop! Kuyov bola, men sizni sinagandim. Mana bu pulni olib, kamko'zga ishlatinglar.